bismillah vassalotu vassalam a rasululloh bu narsalar bizni dinimizda bu irim jirim deyiladigan bid'at bo'lgan narsalardan deb bilamiz buni bunaqangi narsani alloh subhanava taolo sabab qilmagan olloh sabab qilmagan narsani sabab deyishlik bu shirka asg'ordan bo'ladi bu narsa noto'g'ri aqida bo'ladi masalan e, tomog'ida bir mardoni bor odamni mardon deb chaqirishligi e, va hokazo mana shunaqangi nori bor odamni nortoy desa nori yo'qoladi mardon desa mardoni yo'qoladi degan narsalar bu irim jirimga kiradi e, biz bunaqangi irim jirimlarga ishonmaymiz inshaalloh e, ya'ni zohiriy bir sabab bo'lsa qilinadi masalan e, doktorga borsa davolanayotgan narsa bo'lsa davolansin mana bu zohiriy sabab yoki bo'lmasa uni maxfiy sababi bo'lsa bu, bu g'oyibiy narsa bo'ladi buni shar'iy bir e, ilmga tayanmasdan bu narsani qilmaslik kerak o'sha uchun ham bunaqangi ism bilan ismlasa o'sha narsa yo'qolib ketadi e, degan narsalar bizni shariatda bir asosi yo'q bo'lgan irim jirimlardan uni nortoy desa ham nortoy demasa ham alloh taoloni o'zi xohlagani bo'ladi uni qaytakiga bir tabibga olib borib ko'rsatsa o'sha tabib ya'ni tabib deganimiz doktor e, doktorga olib borib ko'rsatib bir davolansa o'shanda bir nasihatini olsa o'sha foydaliroq bo'ladi vallohu alam